Mir Temir she'rlar muallif nomidan matnlarni Ashurboy Bolqiyev o'qiydi. Onaginam tovonimga chaqir tikanakday botguvchi g'ashlik, bedavo sizlavuqday sizlatguvchi g'ashlik, jigarimni qiymalab ahyon chuchvaraga chekkuvchi g'ashlik, meni o'ylab notavon va nimjon g'ashimga tekkuvchi g'ashlik, suyaklarimni sirqiratib ochtevatday g'ajiguvchi, ko'zimga yosh tirqiratib jig'ildonimda achchiq bo'zaday achiguvchi g'ashlik. Dunyoga qayta kelishimga ko'zim yetsaydi, yigit yoshim to'lmay turib, ayriliq zaylida qoq yog'ochday qurib, jon bergan onamni ko'rishimga ko'zim yetsaydi, tizzasiga bir nafas bosh qo'yishimga ko'zim yetsaydi, onalik mehriga obdon to'yishimga ko'zim yetsaydi, oq sutingni oqlay deyishimga ko'zim yetsaydi, menda g'ashlik netardi, yantoq o'tinidek, tamaki tutunidek, tong paytida taralgan badbaxtlik tunidek cheksiz fazolarga tarqab ketardi. Onaginam, odam bo'ldimmi menam, yigit yoshimgacha bir chelak suv keltirib bermagan bo'lsam, yo tashnaligingda bir kosa sharbat to'ldirib bermagan bo'lsam, yo non yopishing uchun hatto bir yo'la, bir kun sahrodan o'tin orqalab kelmagan bolangman, og'zingdan so'z chiqmay yelmagan bolangman, sening arzimas bir yumushingni ado etolmaganim, sening bir ishorangga 100 o'mbaloq oshib ketolmaganim, seni jindak xushvaqt qilgani, taksiz jarlardan o'tolmaganim, seni so'nggi yo'lga o'zim uzatolmaganim, tog'day zil, abadiyatday cheksiz armon bo'lib qoldi dilimda. Onaginam, odam bo'ldimmi menam? Ha, odam sanashar meni elimda, senga qilolmagan xizmatim, sen deb chekolmagan zahmatim, jindak zehnim, jindak she'rim, jindak g'azalxonligim, onalik mehriga to'ymagan mehrim, jindak yaxshilik va yomonligim, meni odam sanagan elimga baxshida, jafo deydi onaginam, elga xizmatim, senga xizmatim emasmi axir, rozi bo'l odam sanalay menam, dunyoga qaytib kelurman, lekin boshqa o'g'il bo'lib. 1960-yil. Men seni incitmayman va lekin tinchitmayman, charx urib bo'z to'rg'ayday bo'zlashim bor boshingda, ey sochlaring to'lqini tun singari simsiyoh, xol kabi paydo bo'lgum yonog'ingda yo qoshingda, ey izlaring g'ubori ko'zlarimga to'tiyo, saratonda sel bo'lib lolazor yaratgayman, qahratonda yel bo'lib gul atrin taratgayman, yo'l yurib cho'llab qolsang shildiragum buloqday, yoki dashtga yo'l solsang yastangayman o'tloqday, istab qolsang soyabon men darrov chinor bo'lgum, cho'mar bo'lsang nogihon men darrov anhor bo'lgum, kezar bo'lsang bog'ingda pichirlagum misli barg, kuyib sening dog'ingda bo'lmasaydim juvon marg. Bu dunyoda hech kim yo'q senga menday mahliyo, umidim bor qaragun axiri qiyo, epkin bo'lib saharda
gulzoringda kezurman, qo'shiqlarim avj parda, g'unchalaring uzurman. Nasim kabi sezdirmay, kiprigingga to'qingum, ozor bermay, bezdirmay, suratingga cho'qingum. Qush bo'lib qochar bo'lsang, tarlon bo'lib quvgayman, tog'larda sharsharadek g'uboringni yuvgayman. Har mushkul, har xatarda, har balodan saqlagum, qayrilsang, qayrilmasang, o'lguncha ardoqlagum. Tong payti yulduz misol oq siynangda yongayman, yomg'irda kamalakday yuz rangda tovlangayman. Ko'rkingga tikilgayman, to ko'zimda bor ziyo, o'zing bilmaysan, senda shunchalar mehri giyo. Men seni tinchitmayman va lekin incitmayman. 1960-yil. Qora ko'zli va guldidor bahor chog'i meni yod et. Xiyobonda kezar bo'lsang nahor chog'i meni yod et. Qora ko'zli so'lim dildor, senga aytay sirim oshkor. Agar kechsang bedor, agar kechang bedor, sahar chog'i meni yod et. Qora ko'zli vafoli yor, ajab xilvat chamanzor bor. Ko'zing tushsa etar xumor, xumor chog'i meni yod et. Qora ko'zli va guldidor, bo'lay jangda shijoatkor. Agar o'lsam so'ray takror, bahor chog'i meni yod et. 1941-yil. Barno qo'shiq. Tong pallasi kel bog'imga, chechaklardan uzgun Barno. Baxtday to'lib quchog'imga, sochlaringga tizgin Barno. Kuylashaylik to'lib, ketma bog'im qolar so'lib. Sahar chog'i suqsur bo'lib, sarhovuzda yuzgun Barno. O'qiy husning kitobini, topay sevgim javobini. Tingla ko'nglim rubobini, ko'ngling bilan sezgin Barno. Yorqinroqsan ra'nolardan, va'dasi bema'nolardan, vafosi yo'q Barnolardan, vafo bilan o'zg'un Barno. 1963-yil. Attang. Pirimqulning 11 yashar qizalog'i bevaqt olamdan o'tganda yozganim. Yomon, yomon, ne yomon, g'unchalay so'lgan yomon, ulg'aymay norasida nogihon o'lgan yomon. Onalarning bag'ri qon, otalar rangi somon, o'lim shundoq beomon. Seni yuvib tarashib tobutga solishdilar, seni ko'tarib ketdik, o'tding yelkama yelka. Yig'lashib qolishdilar, ho'ngrashib qolishdilar, jigarlar tilka. Senga joy yasashdilar, na dahliz bor, na eshik, na da biron darchasi, na sayxon, na da yo'lak, na tirqish bor, na eshik, na gulzor, na qo'g'irchoq, na chiroq, na archasi. Qayonga, qaysi yo'lga kuzatmoqchimiz seni, dilda titroq va larza. Qorong'u bir dunyoga uzatmoqchimiz seni, shu vajdanda bu aza. Yaralmishding ikki juft qora ko'z ziyosidan, sevgi jilmayishidan, ikki qalb sevgisidan, ham mehri giyosidan, faryod falak ishidan. Mana bejon yotibsan, qoshlaring qiyiqlig'i, o'rtagulik parilar, dilin ham qof tog'ida,
sochlaring silliqligi. Malaklarni lol etur tubsiz ko'k chortog'ida. Esiz pioner yoshing, murg'ak dillarda og'ir bugun sening yo'qlig'ing. Qora bog'lashib keldi bir talay maktabdoshing, kechagina ulardan o'tar edi sho'xliging. Nogihoniy o'limdan boshlar quyi va garang, asablar torday tarang. Yigitlar bukchayibdi, chollar holi ancha tang, attang. Hayonga, qaysi yo'lga kuzatib keldik seni, qorong'u bir dunyoga uzatib keldik seni. 1971-yil. Betobligimda qovrilmay tog' g'ashlik alangasida, Majnun tol tagiga o'tqazing meni. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, nafasimni rostlay ko'lankasida. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, qushlar ovoziga quloq solayin. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, xayol og'ushida orom olayin. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, shu kungacha o'zni men cheklab bo'ldim. Majnun tol tagiga o'tqazing meni, men uchun yig'lasin, men yig'lab bo'ldim. 1972-yil. Qayda? Qo'shig'im qayda o'sha, qo'shig'im qayda qoldi, nahotki xoli go'sha. Biz kezmish joyda qoldi. Qo'shig'im qayda o'sha, qo'shig'im qayda qoldi, soy misol jo'sha, nahotki soyda qoldi. Qo'shig'im qayda o'sha, qo'shig'im qayda qoldi, sada tagi ham bo'sha. Yo qapchig'ayda qoldi. Qo'shig'im qayda o'sha, qo'shig'im qayda qoldi, chamanzor holi go'sha, guldek chiroyda qoldi. 1975-yil. Siz shoir Mir Temur she'rlaridan tingladingiz. Muallif nomidan she'rlarni Ashurboy Bolqiyev o'qidi. E'tiborlaringiz uchun